Oho, şu çukur tiryalı mazdada odam kayf kılıp tomoşa kıladı. Uzumuzdikilerin fokşa boz, jala boz, oyla mojorosudan taşkarı şunaka serial olsa buladı ki, bilya şunaka mazda kayf serial olsa buladı ki çukur yokşa gen. Deyişke şaşılmayın dostlarım. Çünkü çukur serialı ham çopil gen. İş olmaz dediğiniz mümkün yapım ya, lekin Rostan ham çopil gen. Kanday filmden çopil gen deyişiniz mümkün, doğru mu? Dünyadaki en meşhur film, Oscar mükafatını olgen. Çok antergen ota, yani Vali Ne'mat kinosidan chopilgan. Ishonmayapsizmi? Unday bo'lsa mana bu lavhalarni tomosha qiling. Qahraman bey. Fredo! Qoş! Oy, sen bizden ahmoq qilyapsanmi? O'xshashlik yo'q-ku, deyapsizmi ichingizda? Albatta, çünkü bir yerda otasini otdilar, chuqurda esa akasini otdilar, to'g'rimi? O'xshashlik salgina bor, uncha yo'q, to'g'rimi, to'g'rimi? O'xshashlik 99.1% yo'q, to'g'rimi? To'g'rimi? To'g'rimi aytinglar deyapman, to'g'rimi? Unday bo'lsa, mana bu sahnani tomosha qilinglar. Aka, otamning yoniga keldim. Bu yerde hiç kim yok. Yok degenin nimesi? Adamlarımız boradı ku. Rostan yok aka. Otamni hiç kim qo'riqlayotgani yok. Yaxshi, o'sha yerda kut. Hoziroq odam jo'nataman. Sony, Michaelman, shifoxonadaman. Hozir kelib qarasam dadamni yonlarida hiç kim yok. Nima? Ha, hiç kim. Tesiyon yigitlar ham, detektivler ham yok. Dadam yolg'izlar. Vahima qilma, hozir odam yuboraman. Vahima qilayotganim yok. Menga yordam berishing kerak bo'ladi. Men nima qilishim mumkin? Otam hayot xavf ostida. Hazır, hazır. Şaşma, şaşma, şaşma. Sen şularını ol. Otamını başka xonaga o'tkazishimiz kerak. Biz hozir dadamni boshqa xonaga olib chiqamiz. Mana ularni vaqtincha olib turing. Kravatni surishimiz kerak bo'ladi. Bu aslo mumkin emas. Dadamning kimligini bilasizmi? Hozir uni o'ldirgani kelishadi. Tushunyapsizmi? Endi iltimos yordam bering. Xo'sh, bu yerda ham o'xshashlik yo'q ekanmi? Ikkalasida ham o'g'il otasini qutqaryapti. Xo'sh, ko'ryapsizlarmi? Men bilaman qaysi sirdan chopilganini. Ana shunga qarab ishingiz tutinglar demoqchi edim, lekin do'stlar, rostdan ham serial chopilgan, cho'qintirgan otadan. Ko'ryapsizmi? Bu yerda yamach otasini qutqaryapti. U yerda esa Michael otasini qutqaryapti. Juda qattiq o'xshash degan, to'g'rimi? Shunchalik ham chopasizmi Turkiya? Biz o'zbeklar bunchalik chopmaymiz. Turkiya biz o'zbeklar bunchalik chopmaymiz. Sizlar turklar shunchalik chopyapsizlar-da. Do'stlar, yana bitta o'xshash joyni ko'rsatayim. Qora doriga qarshi bilasizlarmi? Chuqur qora doriga qarshi. Carlo Ancelotti deymi-da, nima edi? Don Carlioni ham qora doriga qarshi. Hatto shu joyi ham chopilgan. Qani marhamat tomosha qiling. Sizning mahallada qurol sotiladi. To'g'ri. Bu yerda gap seni sotish sotmasligingda emas. Sa'diddin bey. Hamma gap bu ishingiz bizga to'g'ri kelmasligida. Mening do'stlarim ko'p siyosatchilar orasida, lekin qimorxonalarga qanoat qilmay giyohvandlikka aralashganimiz yozib qolishsa mendan yuz o'girishlari aniq. Ular qimorni zararsiz ermak deb biladilar. Qora dori furushlik esa iflos biznes. Juda ham qattiq o'xshashlik, to'g'rimi? Juda ham qattiq o'xshashlik. Ey, chopgan yarish narmani chopinglar ey. Bir salgina o'zgartiribroq chopinglar. Turklar bunchalik uno bo'lmanglarda, o'zbeklarga o'xshab yavni chopsanglar hech kim sezmaydi, lekin ko'ryapsizlarmi mana bu yerda vartalo qora dorisini tiqishtiryapti. U yerda esa Solotsa qora dorisini tiqishtiryapti. G'alata. Ha, nima ham derdik? Turklar ham chopdi, lekin oxirigacha chopmadi. Turklarga maladiz. Faqatgina birinchi sezon ideyasi cho'qintirgan otadan o'g'irlandi. Endi qolgan sezonlarni ham qaysi kino yoki serialdan o'g'irlanganini topishga harakat qilamiz. Sizdan esa do'stlar, videomni yoqmagan bo'lsa sizlarga agar iltimos like bosinglar. Yoqqan bo'lsa
ham like bo'lsinglar. Chunki bizda video tarqalsin. Qachongacha ko'chadagi bitta hech kimga kerak. Siz blogger bo'lib ketaman deyish mumkin. Men tanchimasman do'stlar. Yoqqan bo'lsa like bo'lsinglar, yoqmagan bo'lsa dislike. Ko'rishguncha.